70% ustama deyilyapti-da. Ulug'bek 70% ustamani ham gapirildimi umuman? 70% qarorda ustama. nima deb ketgan aynan? 70% ustama, demak, bu ham attestatsiyaga bog'lab qo'yildi. Ya'ni attestatsiyadan o'tsa, ya'ni attestatsiyadan hamki xorijiy tashkilotlar e'tirof etgan xalqaro xalqaro sertifikat emas. Ya'ni pedagoglarga hozir malaka toifa bergan tizimimiz bor-ku, xalqaro akkreditatsiyadan o'tish kerak. Hozir misol o'zimizning tizim attestatsiya hali o'tgani yo'q. Lekin mana bitta joyi bor. Misol uchun pedagoglarga qachon nima beriladi? Sharti bor, Isroil aka. Birinchi sharti pedagog xodim o'sha attestatsiyada 86 va undan yuqori ball olgan bo'lish kerak. Olish kerak va o'sha o'qituvchi birinchi yoki oliy toifaga ega bo'lish kerak. Qarang, men bir boshdan tushuntiraman. 70% ustama, 70% ustama berish tartibi tasdiqlandi xolos. Uni berib bo'lmaydi hozir. Tushunyapsizmi? 70% ustama berish tartibi tasdiqlandi. Hamma joyda gapirib tashladi-yu, 70% beramiz endi o'qituvchilarga. Yo, gapirib tashladi. Xabar. Mana Vazirlar Mahkamasini 130 sonli qarorda, mana boya 28-fevral kuni tasdiqlangan Vazirlar Mahkamasining 130 sonli qarori bilan 572 ga o'zgartirish kiritib, 70% ustama berish tartibi tasdiqlandi. Berish mumkin, lekin berish mumkin emas. Xuddi psixologlar holatida, mana 70% berish mumkin. Qanday qilsa 70% oladi. Mana bir boshdan tushuntiraman. 70% olish uchun nima qilish kerak? Attestatsiyada qatnashish kerak, 86 va undan yuqori ballni olish kerak o'qituvchi, yo oliy va birinchi malaka toifasiga ega bo'lish kerak. Bo'ldi. Mana shu sharti. Birinchi sharti shu. Endi o'qituvchi tomonidan u bajariladi. Birinchi sharti shu. Ikkinchi sharti tizim xalqaro akkreditatsiyadan o'tgan bo'lishi kerak. Hozir birinchi sharti turibdi. O'qituvchi bajaradi, uni bajara oladi. Bajara oladi. Agar xalqaro tashkilot Maktabgacha maktab ta'lim vazirligini bu malaka toifa berish tizimini agar tan olmaydigan bo'lsa, 70% ustama berilmaydi. Iloji yo'q berishdi. Chunki qarorda aniq-tiniq yozib qo'ygan. Xalqaro tashkilotlar tomonidan tan olingan sertifikatga ega bo'lish kerak o'qituvchi.